Kelib Assalomu alaykum qo'nib yurgan do'stlar. onam Katta aksiya orzularga berilib yayrab yurgan onam o'g'lim bordek kerilib quvnab yurgan onam orzularga berilib yayrab yurgan onam bugun boshi egilib ko'zdan yoshi to'kilib turmaning eshigidan yig'lab turgan Kompyuter onam xizmatlari, sim darding kartalar, bo'lsa ayt kserokopiya, bolam, o'zim davo laminatlardan bor. Joy bo'lsa Hamma narsa gar bor bizning yoningda aksiyon men do'konimizda. ham birga qolaylik Bizning darding bo'lsa ayt reklama qilish bolam maqsadimiz orqamdagi barcha narsalar arzon, odamlarga joy arzon bo'lsa narxda gar sotish. yoningda Har men doim ham arzon birga narx bo'ladi. qolaylik Bizda aksiya bor. Sim karta olsalaring 70 minglik tarifda 150 megabayt beradigan sim kartani sizlarga 70 mingga bitta bonus 1+1 qilib berishim bo'lmasa mumkin. Bir marta Hop, kamiga sizlarga diydoriga to'yaylik turmaning Mobi yuzda eshigidan katta aksiya yig'lab ketyapti. turgan Hop, onam 1+1 olsalaring megabayt Onajon, 150 taniydi, maza qilib 5000 yoningizga SMS, hop, qaytolsam, и men daqiqa noshuh cheksiz o'g'lingizni bo'ladi. kechiring Buning uchun deb pasportingiz rasmiy ham bo'laveradi. Pasport egasi joyda bo'lishi kerak. Hop, rasmga tushib beradi u egasi. Bemalol 5 minutda urib beramiz. Kechiring deb И Ucell bor bizda, Ucell hamma kompaniyadan bor bizda. Sandex tozalashlarimiz bor. Mana bunaqa blogerlarimiz berishimiz bor. Aloqa chiqadigan blogerimiz pastda bor. Hamma narsalardan bor. Hamma narsaga turamiz. Kompyuter xizmatlari, kabellari bor, Galaxy Type-C. O'g'lim bordek kerilib quvnab yurgan Kabellardan onam bor, и g'ilof bor. orzularga berilib G'iloflar, batareya, yayrab yurgan avtokallak, gun boshi avtokallak, egilib, kallaklardan ko'zdan bor yoshi telefonda. to'kilib Bizda hamma narsalar turmaning bor. eshigidan Hamma narsa aksiyada bo'lgan yig'lab manzil pastda turgan bor. onam Viloyat hamma narsa turmaning bo'lgan, bemalol kirib eshigidan ko'rishlari mumkin. yig'lab Bizlarda turgan hamma narsalar onam arzon. Like, comment bo'lsinlarmi? Подписка, Sevgi haqida qo'shig'ingiz yo'q. Har doim arzon videolar qo'yiladi. Bordir Hop. kimdir ayol yozib bergan Foydali shoirlar. videolar ko'rishlaring uchun Faqat odam emasda. Ishonch aloqa kanalimizga obuna bo'lib olishingizni so'raymiz. Nima, sevgili yo'qmi o'zingiz? Obuna Endi bu yerda sevgililar Like, подписка.